Assalomu alaykum, aziz bolajonlar. Bugungi darslarimizni boshlaymiz. Hozir ona tili darsi. Ona tili darsida o'zingizga kerakli bo'lgan o'quv qurollaringizni tayyorlab oldingizmi? Barakalla. Qulay holatda o'tirib, yozish uchun gavdangizni tik holatda tuting. Daftarni chap tomonga qiyalab qo'yish yodingizdan ko'tarilmasin. Bolajonlar, kecha uyga vazifa berilgan edi. O'ylaymanki, hammangiz uyga vazifani bajargansiz. Keling, birgalikda tekshirib olamiz. Buning uchun hammamiz daftarlarimizni ochamiz va darslikdagi 373 mashqni tekshirishni boshladik. Xom suvni ichma, sog'liqdan kechma. Yeb bo'lib ovqat, yugurma faqat. Po'lat Mo'minning bu she'rini siz ko'chirib yozgansiz, to'g'rimi bolajonlar? Va bo'lishli, bo'lishsiz fe'llarni aniqlashingiz kerak edi. O'ylaymanki, hammangiz uni to'g'ri aniqlagansiz. Tekshirib olamizmi? Boshladik bo'lmasam. Ichma bo'lishsiz fe'l. Kechma bo'lishsiz fe'l. Yeb bo'lib bo'lishli fe'l. Yugurma bo'lishsiz fe'l. Barakalla aziz o'quvchilar. Juda yaxshi. Endi esa bugungi darsimizga e'tiboringizni qarating. Bolajonlar, agar ekranga yaxshilab qarasak, bir qancha so'zlar yozilgan. Diqqat bilan qarang va shu so'zlar orasidan bitta ortiqcha so'zni topishga harakat qiling. Kelishdikmi? Unday bo'lsa, hammamiz fikrlashni boshladik. Diqqat. Qarangchi bolalar, qaysi so'zimiz ortiqcha ekan? To'pa to'g'ri, taxt so'zimiz bu yerda ortiqcha edi. Sababi, bu so'zlarning barchasi vaqt so'ziga ma'nodosh so'zlar hisoblanadi. Keling, ularni birgalikda o'qiymiz. Davr, mahal, zamon, payt, vaqt. Bolajonlar, bugungi darsimizning mavzusi aynan shu so'zlar bilan juda ham bog'liq. Bugun biz siz bilan fe'l zamonlari haqida gaplashamiz. Bolajonlar, bugun siz bilan fe'l zamonlari haqida gaplashamiz. Buning uchun hammamiz darsligimizni ochamiz va 374-chi mashqqa diqqatimizni qaratamiz. 374-chi mashqda berilgan gaplarni o'qib, undagi fe'llarni aniqlaymiz va ularni so'zlovchi nutqiga nisbatan qaysi vaqtda bajarilayotganligiga ahamiyat beramiz. Marhamat, boshladik. Maktabimiz havaskorlari tuman ko'rigida birinchi o'rinni egallashdi. Nima qilishdi? Egallashdi. So'zlovchi nutqiga nisbatan avval bajarilgan so'z. Demak, bu o'tgan vaqtga mos keladi. Dehqonlar ariqlarni tozalayaptilar. Nima qilyaptilar? Tozalayaptilar. Bu esa so'zlovchi nutqiga nisbatan hozir bajarilgan harakat. Sayyora kelajakda shifokorlik kasbini egallamoqchi. Nima qilmoqchi? Egallamoqchi. So'zlovchi nutqiga nisbatan keyin bajarilgan harakat. Barakalla. Eslab qoling. Fe'lda 3 ta zamon bor. O'tgan zamon, hozirgi zamon, kelasi zamon.
zamonlari nutq so'zlab turgan vaqtga nisbatan belgilanadi. Di, gan, yap, moqda, moqchi zamon bildiruvchi qo'shimchalardir. Mana bolajonlar, fe'l zamonlarini bilib oldik. Fe'l zamonlari 3ta. O'tgan zamon, hozirgi zamon, kelasi zamon. Ularning qo'shimchalari di, gan, yap, moqda va moqchi qo'shimchalari. Bu qo'shimchalar fe'lga qo'shilib, fe'l zamonlarini anglatuvchi so'zlarni hosil qiladi. Keling bolajonlar, biz hozir siz bilan ayrim misollarda shu qo'shimchalarni fe'llarga qo'shib, so'zlarni hosil qilaylik. Marhamat, diqqatingizni ekranga qarating. Kel so'ziga di qo'shimchasini qo'shganimizda keldi so'zi hosil bo'ldi. Kel so'ziga moqta qo'shimchasini qo'shganimizda kelmoqta so'zi hosil bo'ladi. Kel so'ziga moqchi qo'shimchasini qo'shilganda kelmoqchi so'zi hosil bo'ladi. Demak, so'zlarga e'tibor beramiz bolajonlar. Keldi o'tgan zamon, kelmoqda hozirgi zamon, kelmoqchi kelasi zamon. Endi esa bolajonlar, so'z tarkibidan zamon qo'shimchalarini ajratib ko'ramiz. Marhamat. Bordi so'zdan bor bu o'zak, di zamon qo'shimchasi. Zamon qo'shimchasini olganimizda fe'lni o'zi qoldi. Boryapti. Nima qilyapti? Mana bu so'zga e'tibor bersak, yapti zamon qo'shimchasini olib tashaganimizda yana shu fe'lni o'zi hosil bo'ladi. Bormoqchi, nima qilmoqchi? Moqchi qo'shimchasini olganimizda bor fe'lining o'zi qoladi. Demak, bolajonlar, di, gan, yap, moqda, moqchi qo'shimchalari fe'l zamonlarini anglatadi. Endi esa darsligimizdagi 375-chi mashqqa diqqatimizni qaratamiz. Va bu mashqda berilgan gaplarni o'qib, fe'llarni aniqlaymiz va bu fe'llarni qaysi zamonda ekanligini ajratib yozamiz. Marhamat, daftarlarimizni ochib, mashq nomerini yozamiz. Albatta, gavdangizni tik holatda tutishni esingizdan chiqarmang. Tayyormisiz bolajonlar? Marhamat, mashqni birgalikda boshladik. Hovliga chiqdik. Nima qildik? Chiqdik. Demak, bu o'tgan zamon fe'li. Yo'lakda bir chumchuq bolasi og'zini kappa-kappa ochmoqda. Nima qilmoqda? Ochmoqda. Hozirgi zamon fe'li. Bir oyog'i singan. Nima qilgan? Singan. O'tgan zamon fe'li. Bahodir ikkimiz chumchuq bolasining singan oyog'iga qog'oz o'radik. Nima qildik? O'radik. O'tgan zamon fe'li. Va ip bilan bog'ladik. Nima qildik? Bog'ladik. O'tgan zamon fe'li. Botinka qutichasiga solib, uy tokchasiga qo'ydik. Nima qildik? Qo'ydik. Barakalla. Mashqni davom ettiramiz. Ulguryapsizmi yozib? Bahodir pashcha tutib berdi. Nima qildi? Tutib berdi. O'tgan zamon fe'li. Bahrom non uvoq bilan boqdi.
Nima qildi? Boqdi. O'tgan zamon fe'li. Qushcha uy ichida aylanib uchadigan bo'ldi. Nima qildi? Uchadigan bo'ldi. O'tgan zamon fe'li. Ba'zan ona chumchuqning ovozi eshitilib chirqillaydi. Nima qiladi? Chirqillaydi. Bu ham o'tgan zamon fe'li. Uni onasi sog'inib yig'layapti, deb uchirib yubordik. Nima qildik? Uchirib yubordik. Uchirib yubordik. O'tgan zamon fe'li. Mana aziz o'quvchilar, bugun biz siz bilan fe'l zamonlar haqida gaplashdik. Diqqat, uyga vazifa. Uyga vazifa darsligimizdagi 376 mashq. Bu mashqda sizga so'zlar berilgan. Mana shu so'zlarni siz bilan birgalikda bajarganimiz kabi fe'l zamonlari bilan qo'llab yozishimiz kerak va bu so'zlarni albatta 3ta zamonda qo'llay olishni o'rganishimiz zarur. Darsligimizda berilgan qoidani yodlab, yaqinlarimizga aytib berish yodimizdan ko'tarilmasin. Shu bilan ona tili darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.